muhsin uz kanalimadega kitobda bir ajoyib gap keltiriladi musandif aytadiki musulmonlarni orasida deydi duolni qulog'i bor degan narsa bo'lmasligi kerak deydi bu gap noto'g'ri deydi musulmonlarga to'g'ri kelmaydi bu gap aytamiza sekinroq gapir duolni qulog'i bor deymiz musulmonlarni ichida u musulmonlarga bu e, maqol to'g'ri kelmaydi nima deyish kerak bo'lmasam desa duolni qulog'i bor emas farishtani qalami bor deyish kerak edi farishtani farishtani qalami bor e, to'g'rida bunday o'ylab ko'ring duolni qulog'i bor degani birov ko'rmasa bo'ldi gunohni qilaver deganida de. ehtiyotingni qilib duoni qulog'i bor eshitib qolmasin birovni g'iybat qilasanmi zino qilasanmi o'g'rilik qilasanmi nima qilsang qilaver lekin o'zingga ehtiyot bo'l deganida end qubo qilib aytgan farishtani qalami bor degani birov ko'radimi de ko'rmaydimi odamlarni ichidamisan e, yolg'izmisan u hech kim yashamaydigan orolda bo'lasanmi osmonda bo'lasanmi kosmosda bo'lasanmi marsda bo'lmaysanmi hech kim yo'q joya qayerda bo'lsa ham ollohni ibodatini qil degan tilingni tiy degan birovni g'iybat qilma birovni moliga ko'z olaytirma degan farishtani qalami bor degani shu yozib turibdi farishtalar qof surasida olloh aytadibanda birorta gapni gapirmaydi illo gapirsa o'rnida yozib oladigan farishtalar kuzatuvchi farishtalar bor deydi xuoh mana shuni muvakkal qilib qo'yganman og'zimizdan har bitta chiqayotgan gap chaqimchilikmi so'kinishmi faxsh so'zlarmi birovni onasidan kelib so'kishmi g'iybatmi ehtiyot bo'laylik har bitta gaplarimiz hali yozilib chizilib qiyomat kunida ollohni huzuriga borganimizda shundan oldimizga tashlanadi mukammal holatda tashlanadi e cayda, Çün, yani, yesaladı, deydi, Şun, nasala, bu gapni falon joyda gapiruvdim esimdan ham tushib ketgan ekan shu kitob mani esimga soldi deydi qarang shunaqa esingizga soladi siz unutib yuborgan narsalar u kitob unutmaydi u yozgan bo'ladi banda qiyomat kunida deydi olloh sura kafda mujrimlarni gunohkorlarni ollohni itoatida bo'lmagan odamlarni huzuriga oldiga kitobni biz qo'yamiz deyapti qiyomatda nomay amolde yozilgan hayot daftari uni ko'rib ana shu amal daftarini ko'rib bu qandayyam kitob ekan bu qanday ham yozuv birorta kichkina narsani ham katta narsani ham qoldirmabdiya deydi qara man esimdan chiqarib yuborgan narsalar bu yerda turibdi ekan deydi man esimdan chiqarib yuborganman bu yerda turibdi ulamolar aytadiki bu kichkina narsani ham katta narsani ham qoldirmabdi bu kitob degani kichkina narsadan murod nima katta narsadan murod nima desa kichkina narsadan murod inson bir joyda yengil tabassum qilgan katta narsadan miroddima ovoz chiqarib olab kulgan qarang demak bu nomayi amol bu farishtalar bir joyda nim tabassum qilgan bo'lsangiz ham yozadi ozgina tabassum qilib qo'ygan bo'lsangiz ham yozadi bugun odamlar milliardlab birovni haqqini yebyoryapti bu yozilmaydi deb o'ylaysiz odamlar kunini benamoz holatda o'tkazyaptiyu bu yozilmaydi deysiz odamlar biza davlatni pulini yeb hazm qilib yuboryaptiyu milliardlab milliardlab yetimlarni puli qariyalarni puli hazm qilib yuboryapti o'zini kasbidan foydalanib suv iste'mol qilib milliard milliard pullar yo'q bo'lib ketyaptiyu qarz olgan odam bemalol uxlayaptiyu qarzini beradigan bir, bir, muddati kelib unga ikki barobar oshib ketdi o'ninchida berishi kerak keyingi yilda o'ninchisi bo'lyapti bemalol uxlayaptiyu bemalol go'sht yeyaptiyu bemalol yotibdiyu buni yozmaydimi farishta işte. juda yozadida juda yozadida ertaga oldizga qiyomatda bu kitobni ochib olib birma bir, bir alloh taolo muhosaba qiladi ibidan ignasigacha qadamma qadam sekundma sekund alloh taolo har bitta holatimizni so'rab oladi ertaga qiyomat har bitta holatimizdan ertaga qiyomatda hisob kitob bo'lib qolamiz ko'zimizni ochaylik azizlar ichimizda agar haliyam namoz o'qimay yurgan yoki qazolarda o'qimay yurgan birovni haqqi bo'la turib haliyam qaytarmayotgan bo'lsa bitta qo'shnisi bilan qarindoshi bilan arazlashib gaplashmay yurganlar bo'lsa bugun mana shu bitta bizni bu joyga kelishimiz u taqdirot bu oddiy narsa emas qayerdan keldik hozir bu vodiydan keldik hozir qayerga ketamiz bu nasiba ollohni bir ishi bu ham kelib bu joyda o'tirishimiz nasihat e, qilishimiz ollohni sizga bergan bitta fazilatidir marhamatidir ey Mə bandam ko'zingni ochgin deyayotganidir olloh farishtani tushirmaydi bir farishta tushib qanotlarini yozib da'vat qilmaydi hech qachon bandani bandaga sabab chiqaradi bandani bandaga sabab sababchi balkim shu joyda kimdir namozni bugundan boshlab orishiga ollohdan qo'rqishiga sigaret nos degan olloh harom qilgan narsalarni tashlabuborishga qumorga qiziqsa bugundan to'xtatishga bangilar bo'lsa nasha chekadiganlar bugundan shu ishni to'xtatshlikka balkim kimga aytyapmizu banda bandaga sababchi biz sababchi alloh shunga ajr beradi shunga savob beradi olim uchun ahli ilm uchun eng katta ne'mat deymizmi eng katta e, mukofot bu dunyoda haya haya bo'lib so'rini to'g'riga chiqishi bas ahli ilm uchun yoki hamma odamlar uni xizmatida hozir bo'lishi bas ahli ilm uchun ahli ilm uchun eng katta mukofot ertaga qiyomat kuniga borilganda bir inson ey xudo shu bandangni kechir rahm qilgin shu inson da'vat qiluvni eshitib shu insonni aytganini qilibman to'g'ri yo'lga kirganman deb ollohni huzurida guvohlik berilsa ana shu olim uchun islomda dinni nasihatni yetkazgani uchun mana shu ahli ilmga eng berilgan katta mukofot shu bo'ladi eng katta mukofot shu iloyim hammamizga ham hamma ahli ilmga ham shularni qatori bizga ham xudo nasib qilsin ertaga allohni huzuriga borganimizda shunaqangi guvohlarimiz ko'p bo'lsin shuning uchun ham uzoqda uzoq demay yaqinda yaqin demay kelyapmizki chaqariqqa binoan ajab emas bir inson namozni boshlab qolsa ota onasini behurmat qilayotgan bo'lsa ko'zini ochib qolsa farzandlik burchini bajarsa ota onasi bilan arazlashib yurganlar bor aka ukalar bor gaplashmay yurganda endi qo'yaverasiz endi qilayotgan ishimiz xudoga shukur yer ko'tarib yuribdi bizni qilayotgan gunohlarimizga rahmat shunga shukur allohga ming ming shukur alloh rozi bo'lsin hammamizdan aytilgan masala misoillar hammamizga manfaatli birdek hayotimizga tadbeq qiladigan foydali bo'lishini alloh nasib qilsin bitta gapki bu aytayotgan nasihat abu lay samarqandiy bobomiz kitoblarida bir gapni keltiraldi kishi bir va'z aytish uchun insonlarga nasihat qilish uchun o'zi shunga amal qilishi shart qilinadimi yo'qmi deydii